Alkışlarda kökleydi nava, Pervişlerde gürleydi nava. ezeldin bar yemish yemish, söyüngenni küyleydi nava. Assalomu alaykum, naq maydondagi tomoshabin do'stlar, assalomu alaykum, ekran oldidagi ko'rman do'stlar. Ko'rayotganlar Urumchi televiziya stansiyasi bilan Xinjiang Vaslivot madaniyat taraqqiyot shirkati birlikda uyushtirgan Qizil qili vitaminli quvvat ichimligi alayda hamkorlashgan Yangi Navo programmasi. Naq maydondagi tomoshabin do'stlar, programmamizga xush kelibsizlar. Unda bo'lsa oldi bilan bizniki baholovchi ustozlarni tanishtirib o'tgan bo'lsak, ataqliq naqshchi, kompozitor, san'at tadqiqotchisi Abdulaziz Rahim Erkal apandim qarshi olamiz. Birinci derecelik artisti ataqliq naqshchi Dilshod Raydin apandim qarshi olamiz. Magistr aspirant Hamragul Abduqodir muallim qarshi olamiz. Rayonimiz tavasida o'tkazib kelayotgan cho'ng kechiliklarga bevosita nomer qatnashtirish fursatiga erishalaydi. Unda bo'lsa programmamizni boshlab kelsak, programmamizning birinchi bosqichi bizning naqshimiz. Marhamat. Yalğız kaldım sen taşlap ketip, sığınmayman emdi yad etip. Öz könlümni özüm şad etip yaşalayman sen olmasan mı? Öz özüm şad edip yaşalayman sen olmasan mı? Ağlam koydum sana şersem, könlüm yokken bana şersem. Bağırmam bana sensiz gülüm ketmeydi tuzum, sensiz günüm ötmez ahurur. Zarlanmayman bir yigit turup, yaşalayman sen bulmasan mı? Aldap koydum sana şersem, könlüm yokken bana şersem. Aldap koydum sana şersem, könlüm yokken bana şersem.
Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Xush kelibsiz oylik sonimizga. Rahmat. Aldila o'zingizni bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum. Yangi nava programmasiga barliq ko'rilman aziz mehmonlar. Aziz ustozlar, muhtaram ustozlar, men G'uljiyat diyoridan kelgan Baxtiyor To'xtovliman. Baxtiyor To'xtay qarshi olamiz. Bizning haftalik sonimizda haftalik yulduz olgan. Ha. Haftalik yulduz o'z payz olamdiki? Ha, yaxshi bo'ldi-ki? Ha. Bu son qo'yilgandan keyin o'zingizdan chiqqan son qo'yilgandan keyin bir yaxshi inkaslar bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Lekin haqiqatan yaxshi narsalar aytib bergan bo'lib, sizlarning o'yiniga aytayotganlarni ko'pchilik bek yaxshi ko'ribdi, hamda anglasam yaxshi bir ishlar bo'libdi hamda. Hozir aytgan bu naqshingiz o'zingizning ijodiyatimi? Ha, bu o'zimning ijodiyati, bu naqshdagi 2 oy jarayonida mash oylik soniga tayyorlab qilib ochqandim. Mush oylik sonimizga atab ishlagan. Oylik soniga atab ishlagan. Ha, bu tekstchi. Buning tekisi Rahmat. Buning tekisi Qur'ontayda bir og'inamning muzik so'zimniki. Muzik so'zingizniki. Akkordlashuvchi bir akkordlashdingiz. Yo'q, akkordlashuvchi Ilohun Yo'ldosh deb. Ha. Akimizning. Ilohun tanıymiz o akimizni. Hamda keyingi bosqichga muvaffaqiyat o'tib qolsangiz, ilk aytotganlarda aytot bormi yo boshqa nomer? Ha, shu aytotgan 2-bo'limdan keldik endi. Ikkinchi soni bor. Endi o'talisak. O'tishimiz hamda umid qilamiz hamda qolgan ishmish bilet tashuvchilarniki tomoshabinlarning bilet tashishida hamda bu ikkinchi qismi. Ha. Yillik qatnashganlar 3-qismini kelamizlar. Ha. Bo'ldi unda bo'lsa, bog'liq ustozlarni bir bahas anglab o'taylik. Man naqshinimi melodiyasini shunday yaxshi yozibsan. Ovozing nihoyat yorqin, shunchalik chiroyli aytding bu naqshni. Rahmat. Gap yo'q, hissiyot jihatda, hamma jihatda. Buni muzikasini akkordlashtirganni nima dedingiz ismini? Ilohun Ilohun Yo'ldosh. Yo'ldosh. Yerga jag'istalik bo'lishi shumi? Ha. Emasmi? Yaxshitaylik, ha. Shundoq yorqin, shundoq yaxshi chiqdi bu muzik, ma tankash muzikim shu yaxshi ishlayapsiz. Rahmat. Anadagi naqshni nihoyat jonliq, nihoyat yaxshi hissiyatli qo'rildingiz. Endi yana bir deydigan yerim, shu muzika sizga ham talabni biroz qattiqroq qo'ymasa qolmaydi. Muzika tangida boshlangan sekundan tortib, siz o'sha tursiz-ku. Shu vaqtni o'zidan tortib siz shu naqshiga kirib bo'lishingiz kerak. Shu muzika pauza qo'ygan chog'da ashadin keyda turib, mushak chiqqan qadamingiz san'atlik bo'lishi kerak. Naqshni aytib orlig'ida ikkinchi kublik kelguncha pauza bergandimi, taqdirqingiz yana san'atlik bo'lishi kerak. To'xtab turayman, pauzani bir dam olay. Va tikani kiradi, onda qilmas. Taq muzik tukcha sizning taqdirqingiz, chiroy shaklingiz, badan tutishlaringizning hammasi shu naqshning ichida bo'ladi. Gerçi naqsh aytmay sahna tutsingizmi? Naqshning pauza qarab, u yoq bu yoqqa qarash. Qo'l harakatlaringiz, badanlaringiz u yoqqa burilishidan tortib, hammasi shu naqshning ichidagi san'atlik bo'lishi kerak. Badan tutishga, sahnadagi hissiyotlaringizga yana bir izning bu jihatdan. Qolgan jihatlarda ham gap yo'q. Endi yuqorqi sen bo'lmasang nomli naqshini nihoyat o'tkir muzikalik hissiyat bilan ijro qildingiz. Naqshininki so'zi bilan muzikasimi bir-biriga nihoyat zich moslashgan. Avji qismini aytishda xil texnikalik talablarni ko'rsatdingiz. Qolgan tarafida men Dilshod boy dedi, sahnadagi holatingiz Dilshod degandek Dilshodning degan intoyin to'g'ri. Pauzadan tortiblar sahnada shu hissiyatga kirib ketish kerak. Mush taraflar diqqat qilsangiz texmi yaxshi bo'ladi. Rahmat bo'ldi. Rahmat Abdulazga. Bog'liq ustozlarning bahasiga ko'pdan ko'p rahmat. Baxtiyor, aramaga so'zsangiz. Bizning naqshimiz bosqichidagi 1-nomerlik moyirimiz o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa qizg'in alqishlar bilan 2-nomerlik moyirimizni sahnaga taklif qilamiz. Unutuldumu biz yürüyen küller, üzüldümü biz diken güller. Unutuldumu biz yürüyen küller, üzüldümü biz diken güller. Uzun oldu mu kıyılgan vəblər
Başlap kettin go Yıklap kaldın yarın bu yolda Şatlığını başlap kettin go Yıklap kaldın yarın bu yolda Ben yıkıldım, renkler güldü, sürgümde armanlar öldü, sevgi güle soldu döküldü. Ben ne kılay yayrım bu yolda Sevgi gülü sundu döküldü Ben ne kılay yarim bu yolda Men ne kılay yarim bu yolda Assalomu alaykum. Aleyküm esselam. Chiziqmi? Yaxshi. Chiqa chiqmay bek yuragimizni ezib yotdingiz-ku. Yürek izi kovan gece izib ketken da aşlığım. Biror ish bo'lmaganda, Yürek kovan izi koşuyor da. mana ma navaqat ish bo'lgandan keyin to'y qilyaptimi? Yak toy. Ucayatı ulaşımdık. To'y qilyaptim desam, o'ylashmidiq deydimi hada. O ucayatı ulaşımdık. Toy kılıptım. Akılmasını sürçtü kadar kumuduk. Elmayı yandık. Aklımız tekmedi asası. Ayliqsan qatnashma debmi? Aytazan kadın da ciddi düşüp gitti. Ha. O işlerim tığa. Vakti yok hazır. Oturmuşum koyduk ayanda. Endi oyliqsan favqulodda natijaga erishib qolsangiz, jildiqsangiz yana xiyolingiz yo'q yuradi ekansizlarmi? Muş müziğine kısıklam gelip kıysam, He. muş halkımga bir nakş okup, muşudan küldürüp çakşaklı hatıgım çıkıp oldu, muşudan razı kılasam da ben razı şunu hemen kiçi mi? O'zingizni tanishtirib o'ting hamsa. Assalamu alaikum. Aziz ko'rmanlar, ustozlar, bağlovchilar. Qashqar konser naisidan kelgan Abdulat Yasindan sizlarga o'ttiq salom. Navoda hamda bizning oldingi sanimizga qatnashib, hamda natijaga erishamagan bo'lsangizmi, lekin tomoshabin do'stlar sizni nihoyat yoqtirib, bilet tashlash orqali qaytirib keldi. Xush bo'lgansiz? Oy, xo'jamamdiga tomoshabinlarga salomim bor, meni ta'zim qildim. Rahmat. Meni qo'llag'inglarga. Rahmat. Rahmat. Hamda siz shu programmamizga qatnashib bo'lgandan keyin konser noyasiz qo'yingiz. O'zingizniki yurtdoshlaringdan keyin inkas qanday bo'ldi endi? Meningki asosiyatim yerdan bag'an yerga men bir inimni olib kelgan o'tganda. Nima uchun deb, o inim gule chiqdimi, siz bormi yerda? Sen gule chiqib qo'ygan. O inimninki asosan meni qo'llayotgan uyda birdan bir shu inimimda. Muzikaga shu nima kelsa aka. Sen o'qiyotgan ekan naqshini. Qo'llab beray debmi? Yig'lamang unda qilsangiz bo'lmaydi. Meni asosan shu inimni qo'llab beradi. Shu eningiz qo'llab beryapti. Asas yutkiram qo'llaydi. Demak bo'lma inimninki bekrak iqtisodiyatdan hamma ishdan. Men bor sen ketavergan. Onamga men bor. Axir onam bor endi. Sen onamning oldimga xabarini ma'lay. Sen ash qo'shiqdan chiqarib xalqni rozi qilsang, nashini pul sepray deb pul pul sepmas men bir şey o'ynatdim. Sizni qo'llab bergan eningizga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Rahmat. Haftalik sonimizga qatnashib shunday xush qilgan, yig'ilmagandingiz.
Hem de bazı adamınki küllerini ayrıkıda bağlı diyen akşamız mı? Bazı külgenimiz, bazı jıklaydıkimiz bu. Hoşumadı ki. Hoşumadı ki küller. Bo'ldi, rahmat aka. Unda olsa Dilshat kamida Abdulskanning bahosini bir anglab o'taylik. Rahmat. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Abdullah Yasin. Ya. Yeni keldingmi? Sizin müfşikadım indamir ödemem, ben müfşikadım bir bakay deyip geldim. Rahmat. Şunu qaragat. Baş ikinci qatım. Baş üçüncü qatımlık yeni keldi hoş bolsa. Feyza var. Kelem. Sizin navadan bol gelen siz zaten kaçan mı gelip çıktım ben. Feyza var. Ya. Rahmat. Ya Allah. Ökünü kelip ne olmuş? Nava sensi bir ışıkır ötüp ketkenden çağı çıkırıp ettim. Tütün size çağırar mı sen? O'zi siqirib qosh ko'zini ko'tarib oldim adam. Küldürüp. Mana bunu koyganını kilovatı da. Mağın nurgunu dedi. Vay bir ablet degen balık. Neymi degen peyzeydi da. Meni bir yapaqsaq deb baqallan bo'ldi. He. Yeni kızıttın da hemen o sorun. Ya Allah yani. Ben ökünü sana bağa verdim o. Sana şaş bir sen bir xalq sanatkarı qara. Aşı jutungda, aşı mahallangda, aşı rayonungda seningdek bir adamga bo'lganda aşı xalqimizning bir boylik, ayşerik xalqimizning bir boylik. Sen ularni küldürsen, qo'sh qilsan, naqsh etib bersan, bir kun emga kelgan hodiqini chiqarsan. Hem bugün küldagil qopdingam de. Ha, bu o'ng'ay emas. Senin üçün bir kelgan bir shunchalik bir yaxshi bir mushu navo sensiz sen uchun kelgan shunaqa yaxshi bir omad bo'ldi. Sen mushu to'g'riliq mana mushu sahna orqali sen bayatına hayacanlandın. Ben de seni yığılam, mengü yığılmam desem seni mi yığılan bak ya? Ha, bopta. İnim kağı pulunu urup veriyordu, Mehmet oynavadı böyle. Sana yine bəxt Ahmet dileyimiz. Teximi yükselgen, çık nakşlan yügen ma nakşa Enver Hakim etkan ko deyim bu ne? Ha, Enver Hakim. Bunun tenkeş müzikisi şunda çıraylı. Nedimi tapkansa bunun tenkeş müzikisini. Ama nakşının şunca hissiyatlık yakşı ettin. Başın ayak bir nakşının içi kırdın. Turuşun mu? Hatta aş pauzu turuşun bayatın abirinin numaralı mayır dedim o. Pauzu turuşun mu? Bir kıl aş nakşının içi de. Bu adamın çıraydı bana ben de çıkıp kalırdı ço. Nayet yakşı oldu. Sen utuk dileymen. Rahmat. Rahmat Dilshat aka. Baramaga turamla. Rahmat. Bizning naqshimiz bosqichidagi 2-chi nomerlik mayirimiz o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa qizg'in alqishlar bilan 3-chi nomerlik mayirimizni sahnaga
Kepsiz. Aldı bilen özünüz bir tanıştırıp etken bolsanız. Assalamu alaykum barcha aziz qayrindoshlar. Men 3-chi numurluq mayi Roshangul Abdulla bilman. Hammanglarga o'tliq salom, oliy ehtirom. Roşengül xush kepsiz hamda bizningki ko'rmanlarimiz, tomoshabin do'stlarimiz sizni yoqtirib, shundaqla naqshlaringizni yoqtirib, sizni bugun oylik sonimizga qaytirib kelibdi. Xush bo'lgansiz? Shunda xush bo'ldim. Qanday oylik sonimizga tayyorlig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Gapingiz sizning, ha? 10 eg'iz gap so'raymiz, 1 eg'iz javob chiqadi. Xizmat o'rningiz-chi? Ahalla komitetida ishlayman. Ahalla komitetida ishlaysiz. Bo'ldi, unda bizniki bog'liqchi ustozlarning bahosini olib o'tgan bo'lsak. Ovoz tusunuz yakımlık hem sözükken. Müziki sezgürlüğünüz mü ait güçlük? Yukarı Erbamo namlık yakın zaman, yakın vaxtlardan bu yan halkımız arasında tesiri keng, tarqalgan kıl tesir ba Erbamo namlık kumu halk nakşılarını icra kıldınız. Nakşını icra kılıştaki maharetiniz hıl ölçemlik. Ötkenki qarganda hıl köp tirişipsiz. Ahmet Yarolsun. Rahmet Abdülka. Bu naqshni studiya aytgan. Birinchi qitim aytgan vaqtida men tövende bağlıq uchdim bir programmada. Onun bir 6-7 yıl qoldi. Şu vaqt men hayron qolgan bu naqshni ko'rib. Nima degan chiroyli melodiya, nima degan chiroyli aytganda. Siz o'xshash aytdingiz. Studiya ovozingiz bu shunchalik kapti, puroq she'rlarni shunchalik egallabsiz. Nihoyat yaxshi o'rladingiz-da. Bu naqshni so'yiq. Oldin qitimga qaraganda Abuzkop degandek chiq ilgirlashwa. Sizga rahmat yor bo'lsin. Rahmat bog'liq ustozlarga bo'ladi. Roshangul, arama qaçtırsanız. Bizning 3-numurluq mahirimizmi o'ziniki naqsini aytib o'tdi. Unda bo'lsa qizg'in alqishlar bilan 4-numurluq mahirimizni sahnaga taklif Kiter buldum ekme boyunni yare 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 Dağlap miskin yüreğini dökme işini yare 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 Dağlap miskin yüreğini dökme işini Kiter buldum kesem kilurmen yare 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 Sana atap günce marcan gelip kilurmen yare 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 yare
Aylık sanımızga xush kelibsiz. Rahmat. Festival usul o'ynab bergan kichik sanamizga ko'pdan ko'p rahmat. Aldılar o'zingizni bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum naq maydondagi barliq qarindoshlar, aziz ustozlar. Ekran oldidagi barliq qarindoshlar, hammanglarga Atish diyaridan kelgan 2-numorliq Mayir Muhammad Ali G'o'pirdan o'tliq salom. Muhammad Ali G'o'pir, Abdu G'o'pir. Qarshi olamiz. Sizning bizning Atish qarindoshlar chiqim qarmay bilet tashlab qaytirib ketdi. Qarshi olamiz. Kasbingiz-chi? Men kasbim dehqon. Dehqon. Restoranda, Anjir katta muzikalik restoranda Atishda ishlayman. Anjir restoranda. Naqsh etasiz. Naqsh etaman. Ha. Unda bo'lsa Atishda ne? Aylık sanımız uchun tayyorligingiz yaxshimi? Yaxshi. Ha, unda bo'lsa tayyorligingiz yaxshi bo'lsa bizning baliq ustozlarning bir bahasini olib o'taylik. Bu naqshni bek yaxshi o'rildingiz. Hissiyotliq, ovozingiz shunday yorqin, jaranglikka. Qanday qilmışsınız siz restoranda naqsh etib yurgachga, bu naqshga bo'lgan huqumingiz xeyli bir qadar ilgirlabdi. Demişdiganda bu uzoq muddat naqsh etmaganda mendaq aytamaydi birdilla. Xeyli pishibsiz naqsh etishda. Bu naqshni aytib puroqlik, hissiyotliq yaxshi o'rildingiz. Sizga utuq tilayman. Baholik ustozlarning bahasiga ko'pdan ko'p rahmat sizga, rahmat Muhammad Ali. Arama qaçdingiz. Bizning 4-numorliq Mayirimiz o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa qisqin alqishlar bilan 5-numorliq Mayirimiz
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sahnimizga xush kelibsiz. Xush buldum. Aldı bilan o'zingizni bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum barliq ustozlar, assalomu alaykum naq maydondagi tomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum televizor oldidagi qarindoshlar, hammanglarning kayfiga xayrlik bo'lsin. Men Asqar Anvardan hammanglarga o'tliq salom. Men Aqsu viloyatining 10 noyasidan keldim. Institutining musiqa fakulteti 4-yillik o'qiyapman. Maktab bitirish oldida. Maktab bitirish oldida. Hamda Asqar bir qaysi haftalik sonimizda angina, shundaymi, qo'zg'alib qolganlik sababidan bizning birinchi bosqichimizda biz bilan xo'shlashgan, o'zi ruxsat so'rab ketgan bu bola. Bugun gelingizning sharoiti yer beramda? Bugun endi yor vermisin bo'lmaydi, ruxsatni bir qatim berdim, ikki qatim bermaydi-da. Albatta. Lekin shundaqda o'zim tirishma, oxirgi bosqichdagi navoda bosqichlarga o'tib qolsam, naqshlarning hammasini naqmaydan o'zim shu kuchimning yetishicha, ovoz sharoitini yor berishcha bugun chiqim. Hammani o'rindab chiqib ketishga. Bo'ladi, biz shunday bo'lishini umid qilamiz. Rahmat Toshkentga. Unda bo'lsa baliq ustozlarning bahosini anglab o'tgan bo'lsak. Amanay degan bu naqshni, bu nomli naqshni nihoyat chiroyli, yaxshi aytdingiz. Bu ilqiliq naqshlari bizning peshqadam nurg'un ustoz naqshchilarimiz aytgan, Abduzashakir akamiz buni eng vakil xarakterligi shu bu Amanayni aytgan. Musajikamda tatqaga yaxshi naqshlar nurg'unlar aytdi. Bunu nəhayət yaxşı, toluq egəlləbsiz bu naqşını. Əndi bunun pıraq şevilərinin en azraq izdinin. Teximi beytipçi bunu. Qaytar mısını? Ne qaratını da, ne qaratını. Birinci qıtım, ikinci qıtım qaytılған vaxtıda imkan var birinci qıtım, ikinci qıtım ağınızda birinci qıtımdaki oxşumuşsun. Azraq pıraq şevi kügüzün uyəgə, ya azraq qan qıtamsız oxşamaydı qanday. Girip öz kim yığlay aman ey aman ey. Girip öz kim yığlar ey aman ey. Bırak. Özgerttirek bırak bir şevi qıtıp noksa tekme biydi bu. Ayarlarını şunda yaxşı ettiniz. Avaz şaraitiniz ökündeki de jıq yaxşı. Bugün azraq zukamla şəbs bada qıldı sizde. Biraz. Ma nemiş ki degan çağda hazırmak gün soğuk. Şundala zukam jıqla oxşaydı Asqar. Bu qo'yjili issiqlik deyotgan bu foyda muzlakata bu jan. Bu naqshchilar uchun bir shu so'q bak ziyon qildi. Mening ko'p vaqtlar ovozim so'qdan putib qoldi-chu. Naqsh ovozim putib qoldi. Bir ting arzimasangiz ham da kech qilib qolsiz o'zingizni. Shuning uchun biz har vaqt mush ovozni qo'g'dishimiz kerak. Yuqorqi naqshini men aytay, boya Dilshod degandek haqiqatan yaxshi ijro qildingiz. Endi diqqat qilgan taraf siz orqali boshqa naqshchilarga aytmoqchiman. Mushu naqshining so'zlarini bir harf bo'lsa-mu to'g'ri talaffuz qilishinglarga tirishinglar. Chunki naqshchilar o'zining naqshisidagi til, Uyg'ur tili orqali boshqalarga o'rgatadi shu tilni. Ya'ni boyisiz qala, tag'la, yala deb bunday aytding. Ay, re harfi chiqib qolmasin. Boshqa millat mushuninga intayin diqqat qildi. Bir tal harf bo'lsa-mu to'g'ri talaffuz qilinishini talab qildi. Ammo shu taraflarga sizlar emas, boshqa naqshchilarni diqqat qilsa bo'ldi. Buldum. Tilayman. Rahmat. Bo'ldi. Baliq ustozlarga ko'p rahmat. Bizning naqshimiz bosqichidagi 5 mahirimizni o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda biz qolgan mahirlarni qizg'in olqishlar bilan sahnamizga taklif qilgan bo'lsak, marhamat. Bizning naqshimiz bosqichidagi 5 mahirimiz o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa, naq maydondagi tomoshabin do'stlar, faraz qilib baqqan bo'lsanglar, bugungi oylik yulduzimiz zodi kim bo'ladigandir? To'g'ri faraz qilgan tomoshabinimizga mukofot bo'yimiz bor. To'g'ri faraz qilgan tomoshabinimizni Shinjang yo'lliq xalqaro so'da chekish shirkati ta'minlagan yo'lliq markasidagi yarışimli kostyum bilan mukofotlaymiz. İkinci numaralık Mahir aylık çempiyon bulalaydı deb o'ylayman o'zim. Birinchi numurliq Mahir birinchi bo'ldi deb o'ylayman. Menimcha 3-numurliq Mahirni oylik chempion bo'larmi deb o'ylayman. Menimcha 5-numurliq Mahir aylık çempiyon bo'ldi. Aylık çempiyon 4-numurliq Mahir bo'ldi deb o'ylayman. Ko'rayotganlar Urumchi televiziya stansiyasi bilan Shinjang Vaslivot madaniyat tarixi shirkati birlikda uyushtirgan Qizil qalb vitaminli quvvat ichimligi alohida hamkorlashgan yangi navo programmasi. Bizning naqshimiz bosqichidagi 5 mahirimiz o'ziniki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa qo'linglarga bilet tashlashni elib, o'zinglar eng yaxshi ko'rgan mahirning rad numerini yuqori ovozda to'lab, o'zinglar yaxshi ko'rgan mahirlarga bilet tashlasanlar bo'ladi. Unda bo'lsa bilet tashlash boshlandi. 5 4 3 2 1
Mahirlarning natijasi mo kelib chiqdi. Unda bo'lsa, kayninglar o'rilib, natijalarni ko'rib baxsanlar bo'ldi. İkinci bosqichimizga muvaffaqiyatli qadam qo'ygan mahirlarni qizg'in tabriklaymiz. Tuvanga tushib, ikkinchi bosqichimizga tayyorlik qilsanlar bo'ldi. Haftalik sonimizda nechinchi bosqichga borgandingiz? Eng oxirgi bosqichga borgan. Eng oxirgi bosqichga. Hamda haftalik sonimiz qaraganda oylik sonimizga kelgan mahirlar miliqi o'zingiz bilasiz. Bir qadar kichik mahirlarimiz keldi emasmi? Afsus, bizning keyingi bosqichimizga o'tolmay qoldingiz. Yana kelish xiyolingiz bormi, yo'qmi? Fursat bo'lib qolsa kelma. To'ydingizmi kelganga? Ya, anchama to'yapmi ketmadim, to'ymaymi qolmadim. To'ymaymi qolmadim dan. Mush fursatda bir ikki og'iz bir ko'ngil so'zingizni anglab o'tgan bo'lsak. Men mush fursatdan foydalanib, meni qo'llab-quvvatlagan oldi bilan Japakesh dadamga, mehribon onamga qizg'in salomimni yo'llayman. Yana meni qo'llab-quvvatlagan, menga bilet tashlagan barliq tuqqanlarga, qarindoshlarga ko'pdan ko'p rahmatimni bildiraman. Hammanglarga rahmat. Bo'ldi Mehmet Ali, siz bilan qo'shilishgan bo'lib qoldik. Bo'ldi. Teningizga salomatlik, turmushingizga baxt, oilangizga xotirjamlik tilaymiz. Yana kelishingizni qarshi olamiz. Rahmat. Qizg'in alqishlar bilan Muhammad Alini uzib qo'ygan bo'lsak, siz yaxshi ko'rgan Mahir Navo sahnasini qo'shishgan bo'lsa, hech qisi yo'q. O'zingiz yaxshi ko'rgan Mahirning raqam nomerining oldiga 33 ni qo'shib, 106 266 19 ga qisqa ushur yo'llash orqali o'zingiz yaxshi ko'rgan Mahirni Navo sahnamizga yana qaytarib kela olasiz. Bizning naqshimiz bosqichda nihoyat muvaffaqiyatli oxirlashdi. Afsuslik ilkida bir Mahirimizni uzib qo'ydik. Unda bo'lsa, ikkinchi bosqichimizga o'tib olgan bo'lsak, bizning ikkinchi bosqich Otun qaqını tıqqanlarsın, işlerini tapılmayken ha? A üydüm yok, ma üydüm yok. Ne tıqıp koygandı bu davanış kartısını? Çayqallar qarapa qayçı. Hey, mangine. Vay, mening vatimiz tugayim demedi qaka bu yo'l. Telefon qilaychi. Telefon qilpaqay. Voy, nima qilyapsan voy? Qara aka. Binoni chiqarib chiqibdi. Ay, chivinchilikmi? Ha? Hey, bino yasavdi, ma shahar satlashmagina. To'g'ri. 119-qora inoq oila. Hey, topdik ey. Hey, ham vaqtda topdik. 119-qora Rezson uyi. Ha, uram sen darvozada. Gum. Gum. Mana. Rezson. Kimdi bu aldıraşlıqda sta. Mana darvoza o'ratmang yana. Voy, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qarvoy, bormi sen ey? Ya Allah, topma yomon tasib ketdimi seni? Uylardan chiroyligini qara buniki. Nimga ratsivaga o'yla voy, uyim barangni qara. Ha, o'zing ahvol yaxshi, tejaman tursa. Voy, nima qilyapsan? Oshbaqa? Voy, ustab ketdim bir atal uyimiginim qo'ymabsa? Uy deymidimi, uydag'isa uyimga yesamanda. Voy, egis bir nima senim desa? Ha, o'zing yaxshi fikr. Voy, bu siz to'lo'shi chiroy bir ko'gandagil qilib ana. Voy, fikayliqi, mamayiz kendiga o'yin qo'yib, mayishkimiz yo'lda ketmasak, o'ynab birma aytib dedi. Biz aytib o'ynab berdik. Esondan chiqyaptimi? Ha, mamay. Hisob kitob qilib keldingmi mala? Voy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingizda kayasiz? Alaykum assalom. Ha, yaxshimisiz? Ha, tondim. Voy, siz endi qilmay aytib chiqaga diqqatkam-ku. Ha, to'n qopsanda. Voy, bak o'zgarib ketibsiz juma. Ma kiyim kechaklaringizni qarang, siz ham salobtingizni. Ma istaldiringizni qarang. Voy, qirni bo'lsa tutmag'ini. Voy, bu yoq kim o? Voy, bu Charlie Chaplin. Ha. Voy, bak yarishib turasizmi? Kiyim kechaklarini qarang, bak loyiq. Bu balingizmi? İnim. İningiz? Ha, ko'payibdi ekan men buni. Voylik Sodiqjon qo'mayliqi dirdir. Yo'ylik aytibdi-ku. Voy, siz iliqqa qaqliq tutilgan bola aytibdi-ku. Ha, tondim. Voy, bu qanday shimon uchib kelsizlarni? Fuka, meliq cho'lpan bo'lsiz degantingiz. Ha. Mash et deganlik, nashta, tushlik tamoq. Kes soat 1:20. Talaga tushdi jo'lib. To'atqan endi kirdi. Boshdan qoldi. Unday bir kun qarsam fuka, qo'yning qo'tallardan yutqazib, ama cho'lpan bo'lmadi. Ha, bildim. Demak, sizlar o'sha cho'lpan bo'lishning, ertasi bo'lishning ishtiyog'ini ko'yib yuribsizlar-da, ha? Ha, o't ketayda qolma. Ha, asta aka. Tazim bir vaqt kelib qolibsizlar emasmi? Mening xotinim og'rib doktorxonada yotidi. Voy, xotin demagina afka, issiqlar aran keldik bu yerga. Ha, ishta bo'ldi. Lekin aka, men uyga hamkorlashishni. Voy, hamkorlashman nimanda qilsa? Asta, malaning qutulg'in bo'lmaydi ekan-da bugun. Voy, zot, nima tayyorlab keldinglar? Ha, biz mana shu etot, naqsha deganda birga tayyorlab keldik. Mana adam avatgan. Ma qaymoq bilan sut, yerlik.
Oy bu. Az olsun Afka. Kayıp kettin la bu. Bunun da kepte, tohu, nan. Ha, nan. Emis bak. Hadi yakkan. Az olsun yap koyana. Acep sip kettik ha. Acayip kayıp gitsene. Malanın yüzü. Ha, itut ayılıp geldik dedin mı? Afka. Aval emsa şu itutunla bir körpe kaçı ha. Mesela bir oynap yakın la. Oynap bakalım da. Ha, oynayın. Bak o. Oy, yılkın belgine. Ma dometimi, pometimi koygana. Ha, birincisi mi? Ha, buldu. Yüdülem toktan çıkırıp etken. Hey. Koydum emsa. Muzika. Yügürep çıktım sahneye. Maymak desep belliye. Kolumdaki kağızda uçup gitti yelege. Kara kaşlık bödre çaş. 3 gün buldu kosa kaş. Sende 10 tin, bende 5 tin. Restoran kirdi kardeş. Andaki. Oturma. Oy bu siz. Esta. Ben kızlık oynayızken. Oy bu. Hayatın aldınız mı ne ya? Oy ben bu ne? Tenşidin. Ha, televizordan. Televizordan? Tenşidin. Aslan emez. Televizorda göre bu çocuk oynamak aslan emez. Hem yandım ikilmez. Bu da ama şu yaşlı arsız böyle tektonik mu? Tektonik mu? Şıklı bana bak ya. Tektonikten ha? Ha, şunu böyle kegentim. Onu oynamsadık ha? Oynayımız? Siz oynamsınız? Ben oynayayım ha? Oy bu siz oynasınız. Oy uydaşta demedin ko. Tektonik var degemsen. Oy iş bomba degen işkimiz bir bakamsan. Ana oldu mangım yaxşılar koydak ha. Oy onu mu sana dep silendim? Oyunu kıdamız oyunu ne? Kızık ne bu? Neymiş kısak kına kendimden? Aka ama oynap yakın ha. Ha işkiniz koy ya. Ha buldu. Oy neme kıvat sen oysan? Oy tenşidi bak başta kılga yalırı. Baştan set götüreksen fıtandı. Oy sen yama çıraylı kıldı ya. Estağfurullah. Çiğpini düzülse cuma. Fıkan, kanda buldu ya? Esta. Aka abi yisiniz layıkarak bir iş kılın ha. Oy ben yaşı kat kiman kepti dakika. Yakşı. Koyun ha aka. Yakşı ne tuttu? Men o ümidim hazır veyran buldu ben ümekte emez. Kaptan uçuğunu kılay. Ya ne dedin? Ben hazır senet ümekte emez. Ya ne kadar kıldıyım o? Ve erken yine şahinimdin. O dehşetten kopurtal attı ya. Aka, bu ne yapayım? Yok şu ünimetten de otattın ko. Yakşı oynaysınız ki. Ben bu muydum andi? Başka ümekler gelin tam bir pasınız bula. Hey meke yine. Daydoyum onu. Anda kılınız amdi. Oy, oşta kıldık mı amdi şikaynanızı? Onundan bakma. Çoğarak hegil baraylı biz. Kayak varamız. Navadım ha, çoğlandım tızmına yuttuk o. Ras, Navagıl katı şaylı oldu. Ekile var adaş. Sen durdu oy. Tutam o ne? Kokuysan da. Ma üzümle bakıcı yol gelmiş eken. Sen duy. Ha baranlı açık gidin la baran ne? Assalomu alaykum. Chaplinka. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Etotning ikkinchi qismini o'g'irlab berdinglar. Nihoyat qiziqarli etot topdi. Baxtiyor, bunda siz ikki qarindoshingiz berib tanishtirib ketgan bo'lsangiz. Bu benim İlhamcan. İlhamcan. O'zi o'zi diyardan. Tekesine gidin. Bu benim o'zi diyardan. Şu Charlie Chaplin to'y to'killar o'ynaydigan. Musajan. Musajan.
Musacan'dan zırkipini anlayan bir oyunlarının ki ilalları olsun mu? Musacan'dan ismine özün tolu uçurup durmuş şu ilallarda. Teşvikat olarak burada dikendek. Musacan ayağının uçun nereden uçattınız? Bu Özünüz uç bakalım ya. ay muşu moldozluk kılattı burun. Ben de konuşa pek ama. Tam kıyıklı kalpakı olsun buldu ki amanın ki. Boldu herhalde. Buldu İtot'un ki ikinci kısmını ait yaxşı uğurlap edin. İtot'un ki şu yazgıcısı, senarist kim o? Ay hemimiz. Hemen Allah çay içmek yazgan mı? Özanlar rejissör emse. Ha. Ha. Baştan kaldı. Baştan kaldı. Biz taze okup ketmeyeceğiz, kat yazamayımız şu an ağzımızda. Maçapta İngilizce bu ne? Bunda olsa bağlı ustazlar kanda baha verdik bir bahasını alap etken bolsak. Yaxşı oynaldı bu itot. Lekin mening manga belki bir hukum açtarak sezdirmiş. Sen ya muşu itotu tele başlak mı sel bir ciddiçilik var. Ya vakit diyeceğimizde bir sel bir ciddirek yapıp kaldık mı? Şuna da rol eleşte azıcık bir ciddiçilik iştelik var. Erkeklik, taz erkeklik yoksa sel bir ciddiçilik yapıp kaldı. Şu vakit ne? Ha şu o vakit tecep yapıp kaldı da oyladım. Bunu tekimi biraz erkek mıdak uzanan koyup da oynağa basanlar tekim yaxşı çıktı. Bu maçanı çapılım belki kızık gelsiz. Vaa, acayip geldirdiniz zaten. Rahmet. Cın aşu. Hareketler okşaş ya. Hareketler okşaş çıktı. Yaxşı oldu. Qağınlı tamaşa bilabirim deydi. Salam Baxtiyar To'xti, yana yuz ko'rishibdik. Aleyküm assalam. Ikkinchi bosqichning talabi bo'yicha ma bosqichda etot deb gapsiz. Yanala o'tganki etotingizning davom ekan, komediya xarakterini olgan bir qiziqarli etotni birini aytib bersizlar. Hamrohlaringiz bilan shunchalik yaxshi, tabiiy, turmushliq, qiziqarli qilib o'rinlab bizga qisqagina vaqt bo'lsin bir xil badiiy zuq ato qildingiz. Texmo zo'r natijalarga tilayman bundaki davomlashtirishing. Rahmet. Rahmet. Bahalık ustazlarının bahası köptün köp rahmet. Sizlerine rahmet. Verip kettanlar aramağa çıksanlar. Qeyrindaşlar basqıçıdaki birinci numurluq mayırımızma özünki qeyrindaşlar bilen özünün numurunu gösterip etdi. Onda olsa qızğın alqışlar bilen ikinci numurluq mayırımızı Kız çağla, güzel çağla ey, yar bilin niye çın bağla. Kız çağla, güzel çağla ey, ya bilin niye kim bağla. Ben uğrap sana ünçeyey, sen keynimden bağ bağlayey, it nakşanı yıkala. O minnet buna uğrup bey, bilegin kaldı mı yarı? O minnet buna uğrup bey, bilegin kaldı mı yarı? Az gün oynap ayrıldık ey, yüreğin kandı uyarım ey, it nakşanı yıkala. Omurdu ballayen, bağlık yeşidi çalla. Omurdu ballayen, bağlık yeşidi çalla.
Sahnamizga xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Avlat aka, bu yoq kim bo'ldi? Bu yoq mening do'stim. Sizning do'stingiz. Ürümciden. Ha. O'zi ham o'sha umumlik shirkatida. Ha. ishlaydi. Qanday tanishib qolgan? Vaqtimizdan bu Navoiyga kirishning sababidan shu. Shu Vesivo shirkatining ichida shu shirkat mushida bijadi ekan. Biladi ekan. Shu shirkatning tubida bu adash xizmat qilgan umumlik shirkat ishidan. Ya tanishib qolib so'raladi, o'tirib qala duttadan birine balance olib kelmas, kelib qolsak. Shu birga chiqish bilan deb adashdan tanishib vaqtimizda ham kirishib Ha, yaxshi. Ismi-chi? Ismi Qahorjon, Abduqahhor. Qahorjon. Qarşılamaz. Assalomu alaykum. Yangi programmamizga qatnashgan barlik aziz mehmonlarimiz, ustozlar, hammangizlarga qariniyozning o'tib salom. Bugun shu bizning do'stimiz Avlatjonniki, shu oylik yangi programmamizga qatnashib, shu qazinishiga achilik oldimda yordam berish uchun shu sahnaga birga yordamchi bo'lib keldim. Shu sabab bilan shu do'stimniki bugundan boshlab san'at faoliyatlarida har qanday so'rovlarda davomli qazanishini için umid qilaman. Rahmat. Do'stingiz jiqkan-a? Do'stim ham hozir qo'ldab ketdi, budan namaga chiqqan yo'q, Urumchiga kelsam do'st. Hamma shahar do'stim bo'lib ketdi endi. Qo'ldab ketdimi? Haftalik sonimizda muzika sazog'lik kirgandim deb shu yerga gibi Abdullachada o'tgan bir chiqish bergan do'stim bor. Maqetim uyumlik shirkatida ishlaydigan og'inimizdan tanishib qolibsiz. Bu Urumchi do'stimcha, Mijventrep Seypuldan deb hozir buni mishadi bor. Maydonda. Mana bir yaxshilik qilib shu o'yildi yiqizib. O'zini shu muzikani chelib mashq qilganga men shahar aytib bergan bolalar bormish edi. Qanday tanishib qolgan? Keldim. Mening aqlonligimdan bu jiqadam tanishib ketganman. Men endi bu haqida shu o'zingizdan ketib berdim, tanishib qoldik. Yaxshimisiz deyishgandeklar. İşte şu. Rahmat, qo'llab bergan og'inlarim rahmat. Keldim hammadan bor. Men qo'llab amma Urumchidan kelganlar Qashqardan kelib bo'lamidi. Amma Urumchidan tanishgan yaqindan birodarlarim hammasi yig'ildim bugun. Yaxshi bo'pti, yaxshi. Meni qo'llab bergan keldi. Rahmat qo'llab bergan do'stlarga. Odatda shu Qashqar xalq naqshlarini aytamsiz, aytmamsiz? Qashqar xalq naqshini bek yaxshi aytib, o'zimizning bu Qashqardan chiqqan naqshlar bor. Qaysi naqsha? Ya mesela Qashqar xalq naqshi degan jiq. Yarim xumalik deymiz. Qashqarningki bahor deymiz. Naqshli jiq. O'zingiz tanlab beramiz, bir naqshadan ikki misra aytib bering. Yarim xumlikmi? Qaysi olsun mayli? Qashqar xalq naqshimi? Uçandik çekmem vay, dullandik ketmem vay, dullandik ketmem vay. Nakşı etsem kaylaysan, vay bala, sen mu mendek detmem vay. Haftalik sonimizda qaytgandan keyin yaxshi bolalar o'rgatibsiz. Nenangizning ba'zi ishti ko'p ketdi. Shunday bo'ldi, men ishlar yaxshilik ketib bordi lag'azir. Bo'ldi, rahmat Ablat aka. Unda o'z bog'liq ustozlarning ba'zini bir anglab o'taylik. Salam, Ablat Yasin. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Yaxshi, yaxshi. Ovozingiz to'g'riliq birmi to'xtalib o'tgan. Noyitmi jarangliq, tipik erlar yuqori ovozga tava bir yaxshi ovoz. Bugun biz kichigimizda anglab cho'ng bo'lgan tanishlik naqsha, ip naqshag'ini dehqonlar nomliq naqshini hamroyingiz bilan ep kelibsiz. Naqsh tekstidagi ba'zi o'xshamasliklarni hisobga olmaganda naqshini xeyli mukammal o'rinladingiz. Naqshning kuyi sal egiz bo'lib qolgandek turdi, sal kuchab qoldingiz. Kerak yo'q, yig'ib aytganda g'ayratingizga, jasoratingizga barakalloh. Ha, yaxshi, men ikkinchi bosqichda et naqshani dehqonlar degan naqshni yaxshi o'rladim. İşleyen çağda bu nakşını etmek xeyli tez xeyli var. Fırak şivlerine xeyli mükemmel geldi. Yaxşı. Halk nakşını nispeten etken çağda bildiğin nakşıların hemmisini fırak şivlerine naiti doğru aladı kelse. Evcisimi xeyli var mı nakşının? Şunu da bu naiti üzen emrayanlardan bile tenkeş kılıp naiti yaxşı orladım. Sana uftuqyar olsun. Rahmet teşekkür. Rahmet teşekkür. Bahalıqçıların bahasını razı oldunuz mu? Razı bulu yaxşı bağlanın bir oldu. Tamaşı bulanın çavukunu aymış hep bir oldu. Rahmet değil mi sen de? Razı. Oldu rahmet. Arama qaşı sana. Aldığın sen programımızga qısqacha yollaş şekli arqılı qatnaşqan körürmələrimizdən arasından 2 TL'lik abonetimizni tanlap çıxımız. Onda olsa çoğun ekrandaki numaralar toxtamasdan aylansın. Toxtsun.
Taylaylik abonentimizning telefon nomeri 152 99 Yengınava 75 70 mübarek bolsun. Sizge mükafat buyumumuz var. Hanım kızlarımızın güzellik üçün üzlüksüz izlenip keliyotgan Özgül Soda Çekti şirketi yenidan bazar sagan diyarımız hanım kızlarımızın terisiga alayda maslashtirib ishlagan bir yurish Özgül kirim buyumlari bilan mukofatlaymiz. Mübarek olsun. Unda olsa çoğun ekrandaki numaralar to'xtamasdan yana bir qitim aylansun. To'xtasunmi? Voy to'xtasun. To'xtabdi. Yana bir taylaylik abonentimizning telefon nomeri 151 99 Yengınava 67 37. Mübarek olsun, sizge mukofot buyumumuz bor. Sizni Şinjan Qutal Xalqaro Soda Çekish şirkati ta'minlagan Qutal markasidagi yurishlik yog'lar bilan mukofotlaymiz. Mübarek olsun. Qarindoshlar bosqichidagi 2-chi nomerlik mayrimizmi o'ziniki qarindoshi bilan naqsini aytib berdi. Unda bo'lsa qizg'in alqishlar bilan 3-chi nomerlik mayrim Bağıra gül bağıra nakşa etkan sen miydin? Bağıra gül bağıra nakşa etkan sen miydin? Gül ara gül xanlara kanat kakkan sen miydin? Gül ara gül xanlara kanat kakkan sen miydin? Vay yağmurun sen özlensen şatlığın. Vay yağmurun sen özlensen şatlığın. Bubulan bulmakçıdım gülünü üzmey turup. Bubulan bulmakçıdım gülünü üzmey turup. Kol vermez hiç nadan özgeni bilmey turup. Kol vermez hiç nadan özgeni bilmey turup. Vay yağmurun sen özlensen şatlığın. Vay yağmurun sen özlensen şatlığın. Yalda yalda taş yatar, suyu akkan şu sayda. Yalda yalda taş yatar, suyu akkan şu sayda. Güherli taşqa urup çığlığandın ne payda? Güherli taşqa urup ey çığlığandın ne payda? Vay yağmurun sen özlensen şatlığın. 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 Sen özlensen şatlığın. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sahimizga xush kelibsiz. Rahmat. Ro'shangul, qarindoshingizni tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Mening yaxshi do'stim Ahmedjon. Ahmedjon. Ahmedjon bizniki navo programmamizga qatnashib, o'ziniki yaqinlik naqshlarini bizga sungan bir mahirimiz. Qarshi olamiz sizni Ahmedjon. Rahmat. Unda bo'lsa- Assalomu alaykum. Hurmatli yig'inlar, kechqurunlar xayrli bo'lsin. Navo sahifasidan yana bir qatam sizlarni yuz ko'rishganligimdan chin ko'ngildan rahmat aytaman. Rahmat. Unda Ro'shangulga bir deydigan ko'ngil so'zlaringiz bo'lsa bir anglab o'tgan bo'lsak. Ro'shangulning bundan keyingi san'at hayotini texmi yaxshi, texmi o'ngishliq bo'lishini chin ko'ngildan umid qilaman. Shundaqla qo'limdan kelsa kuchimni barcha yordam qilaman. Rahmat. Nayt chiroyli naqshini huzurimizga sunib o'tdinglar. Unda bo'lsa baholik ustozlarning bahosini bir anglab o'tgan bo'lsak. Salam Ro'shangul Abdulla. Salam. Xush kelibsiz. Yana yuz ko'rishdik. Ovozingiz to'g'riliq to'xtalib o'tgan yana bir eskartib o'tay. Ovozingiz doirasi tarroq, tutuqroq, lekin yiqimliq bir ovoz. Bu bosqichga usulliq naqshlardan Voy Amirqim nomli naqshini olib kelibsiz. Tanlagan naqshinglar ovozinglarga moslashibdi. Chiqinlarning naqshidagi ovoz tusinglar intayin yaxshi moslashgan. Uningdan boshqa ularga mos usul harakatlaringlarmi joyida bo'ldi. Omad tilayman.
Bahalık uçsuzlarının bağısıqımı köptün köp rahmet onda olsa aramağa tutsanglar. Qeyrindaşlar basqıçıdaki 3-cü numurluq mayırımızmı özünki qeyrindaş bilen naqsını etip etdi. Onda olsa qızğın alqışlar bilen 5-ci numurluq mayırımızı özünki qeyrindaşlar Yoklap turgin ulug' anangni Yoklap qo'ygin aziz otangni Et oyimda jam bo'lib uyga agashtirib o'moq balangni Et oyimda jam bo'lib uyga agashtirib o'moq balangni kelmay qolsang seg'inar u seni yuragidin to'kib mehrini yo'qlab borsang xush bo'lib xush kel balam deb salar sana poyandoz o'zi yo'qlab turgin ota-onangni agashtirib o'moq balangni Ota-onang aqva bilib qilar doim sening qadringni Ota-onang aqva bilib qilar doim sening qadringni Kılmaz tamaz senindin, sendin hiç nime Körsem deydu senin bəxtini Kılmaz tamaz senindin, sendin hiç nime Körsem deydu senin bəxtini Yoklap berip ota-onangni çayları qanavat silip qo'y Qansun bağrı nevreleriga Öylerini avad qilib qo'y Qansun bağrı nevreleriga Öylerini avad qilib qo'y Yo'qlab turgin ota-onangni agashtirib o'moq balangni Yo'qlab turgin ota-onangni agashtirib o'moq balangni Assalomu alaykum, sahnimizga xush kelibsizlar. Ota-onaning oldin xabar elish, pat-pat yo'qlab turish, har doim yo'qlab turish har bir farzand bo'g'uvchiniki mas'uliyati ham, majburiyati bizga nihoyatda tarbiya ahamiyati bor naqshdan birini aytyapsizlar. Unda o'z Asqar oldi bilan shu qarindoshingizni bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Bu yoq
Hammanglar tunuşluq. Örkeş Ömer Sattar. İsmi özgermedi hazırcha şu balı şu. Qarshi olamiz. O'zimning shu bizning 10 oyisidan chiqqan men bilan bir yurtliq, bir tuproqda o'sib cho'ng'igan qarindishim, yaqin og'inam o'zi Xinjiang san'at institutida to'liq kurs 3-yillikning satar kasbida o'qiyotdi. Güzel diyari G'ulji shahridan ismi Abdullah. O'zim yaqin saboqdishi, yaqin og'inam muqam kasbida bir yillikda ishkilimiz. Bu yil maktab bitiramiz. Qarshi olamiz Abdullah. Bu yoq og'inamning ismi Ahmadjon. O'zi atish diyaridan keldi. Bu o'xshash o'rkash bilan 2 sinfda bu og'inamning kasbimi satar. O'zimni eng yaqin qo'lg'uchim, eng yaqin qarindishim, eng yaqin. Qarshi olamiz. Hammanglarga rahmat qarindoshlar, Alloh yo'llamış fursatni bayramlar. Unda o'z asqar qarindoshlar bosqichida nima uchun bu naqshini elishni o'ylab qoldinglar? Ata-onalarimizning tatgan jafosiga bir ish to'g'ri kelib bo'lmaydi ekan. Haqiqatan farzandlar uchun bek ko'p jafo tortadi ekan jafokash ota-onalarimiz. Lekin farzandlar turmush qurgandan keyin va jamiyat chiqqandan keyin u bu sabablar xizmat va yoki boshqa bir ishlarning sababidan shu bir umr jafo tortib boqqan ota-onasini yo'qlash yerda sal qisilib qolgan. Shu bichar ota-onalarimiz bizdan hech nima umid kutmaydi. Haqiqatan naqshning mazmuni ifodalagan tushlik, lekin o'zimizning baxtini ko'rsa, shular o'zi baxtli bo'ladi. Ota-onalar bangi farzand bolam deb o'tadi ekan. Endi biz shu Qur'onga yetgandan keyin o'zimizning yoshlik qilib qo'ydik ekanmiz. U bu sababdan ota-onalarning ko'ngliga azor kelib qoldi ekan, azor berib qo'ydik ekanmiz. Pat-pat yo'qlay olmaydi ekanmiz. Shunga mushnaqshini tanladim. Mushnaqshini bir o'rinda o'zim amroq ham bir boya siz degandek tarbiya ahmiyatga ega naqsha. Unda olsa qaysinglar bir vakil bo'lib, bir asqarga bo'lgan bir ko'ngil so'zinglarni aytib baqisizlar. Assalomu alaykum, hurmatli bağlıqçı ustazlar, naq maydondagi ko'rilmalar va ekran oldidagi ko'rilmalar, hammangizlarning kechingizlar xayrli bo'lsin. Mening asqar og'inam bo'lgan yurak so'zim bo'lsa, biz nejilniyagi birga bir maktabda o'qidik, bir kasbda o'qidik. O'zimni san'atga intan ishtiyoqi bor, o'zimni ijodiyat kasbi bilan shug'ullandim. Ham mushu sanda bugun o'ziningki talantini to'liq joriy qildi deb o'ylayman men. Og'inam Asqarningki san'at jihatdagi ishlarini nihoyat utuqliq bo'lib, tendan salomat bo'lib, yaramliq bir san'atkor bo'lib yetishib chiqish uchun umid qilaman. Rahmat. Unda bo'lsa bog'liqchi ustozlarning bog'lig'ini olib o'taylik. Naqshni ijro qilish jarayonidagi muzikal hissiyotingizni yaxshi, so'zlarni elishingiz nihoyat uchuq, yaxshi bo'ldi. Rahmat. Rahmat Abduzga. Salam Asqar Anvar. Va alaykum assalom ustoz. Ovozingiz to'rba, sadaba, sharoit shunchalik yaxshi bir ovoz. Rahmat. Bu bosqichdimi nihoyatim tarbiya ahamiyati bo'lgan. Yo'qlab turgan ota-onangning nomli naqshini aytibsiz. Naqshnimi xilali saviyalik o'rinladingiz. Naqshidagi muzikalik hissiyotni yaxshi ifodaladingiz. Sahna kiyimlaringizmi yorishimliq bo'pti. Rahmat ma'lum. Biroq yanala sizning ovozingizda charchash bor. Mening his qilishimcha sizdagi bu charchash uzoq mezgillik charchash Asqar. Ovozingiz yana o'tgandimi ovozdagi kasallik sababidan chekinib chiqib ketgan, maqitimi yana anglanib turdi. Ovozingiz yana o'zingiz toz asl qiyofatiga to'liq qaytmagandek anglandi menga. Şu an bizning san'at institutining kanikuli az qoldi. Bo'lsa, mush kanikulda obdan aram aldırıp, bundaki mush naqsh tanlagandimi cho'qim o'zimizning ovoziga mos keladigan. Mush ovoz pardasining charchishimi bir tarafdan dam aldırmaslik sabab bo'lsa, yana bir tarafdan ovoziga tushmagan naqshlarni ko'p aytishdimi ovoz pardasida ta'sir bo'ladi-ku. Xon tuxumni chiqarib ularniki. Şuna endi siz özümning o'quvchim bo'lganlik uchun da'vatman. Obdan aram aldırıp, yana o'zingizning asli qiyofati bilan ta'tildan keyin o'qish boshlashingizni umid qilaman. Omad tilayman. Rahmat. Rahmat. Baholik ustozlarning bahosiga ko'pdan ko'p rahmat unda bo'lsa. Rahmat so'zinglar. Qarindoshlar bosqichidagi mahirlarni o'ziniki qarindoshlar bilan nomerini ko'rsatdi. Unda bo'lsa qolgan mahirlarni qizg'in alqishlar bilan sahnaga taklif qilganmiz. Rahmat. Ko'rayotganlar Urumchi televiziya stansiyasi bilan Xinjiang Vaslivot madaniyat tarixchi shirkati birlikda uyushtirgan Qizilqal vitaminli quvvat ichimligi alayda hamkorlashgan yangi navo programmasi. Qarindoshlar bosqichidagi 4 mahirimiz o'zining qarindoshlari bilan nomerlarini ko'rsatdi. Unda bo'lsa, qo'lingizga bilet tashlashni elib, o'zingizlar eng yaxshi ko'rgan mahirning rad nomerini yuqori ovozda to'lab, yaxshi ko'rgan mahirlarga bilet tashlasangiz bo'ladi. Unda bo'lsa bilet tashlash boshlandi.
4, 3, 2, 1. Olduğunda olsa kendileri örülüp neticalarını körüp baksanlar oldu. Aydı bir yıldız basıçımızga kadem koygan mahirlerini kızgın tebrikleyimiz. Tüyen küçüp, ahirki basıçımızga teklif etsinler oldu. Rahmet bilen bek çıraylık maksadan yetip bergen tanla. Afsus bizdinki ahirki basıçımızga kadem koyamay kaldınız. Bunda olsa muş fırsatda bir iki kız jürek sözünüzü anlap etken bolsak. Muş fırsatdan faydalanıp üyemliklerge, manga yakında yardım bergen dostlarımga köpten köp rahmet etime. Oldu. Rahmet, sizge rahmet etimiz. Kesbağınız yakın yükselsin, turmuşunuz hatırcam, aileniz inaklık içi dötsün. Kızgın alkışlar bilen Roşengil'ini uzutup koygan bolsak. Peygamberler basqıçımız mı nəhayət muvaffaqiyetli kaldı ahirlaşsa onda olsa keyinki basqıçqa ötüp ketken bolsak bizning eng oxirgi basqıçımız aydı bir yulduz. Merhamet. Kaçtım söyle deyim Telkişti beni deyim Kaçtım söyle deyim Etrafı güzel geçen illi boyları deyim İli boyları deyim Hakları hacep güzel Keyiklerini deyim Hakları hacep güzel Keyiklerini deyim Şarkı duygusu taşkın Öksürmez kulakları Kulakları Könlüm söygüsü deyim Bulduğum avazını Kalbim köksü deyim İnmesen güzel değmem, inmetin asel değmem İnmetin asel değmem İnmesen güzel değmem, inmetin asel değmem İnmetin asel değmem İmmitin asel değmem Ecdadimiz bostan kılgan çüllerini Tan kaldırgan şırak şırak ellerini Tan kaldırgan şırak şırak ellerini Bizim hep
pendin keşfiyatlar yaratıp İhtaylı mervayı tek terlen Bizim pendin keşfiyatlar yaratıp İhtaylı mervayı tek terlen İhtaylı mervayı tek terlen Astıla besip yarey 15'ge girdim Yemmudeşek yarey bastı felekni Yemmudeşek yarey bastı felekni Düşmenni bilmey Dostum dep jürüp Bir zalim unsur yarek Ezdi yürekni Düşmenni bilmey Dostum dep jürüp Bir zalim unsur yarek Ezdi yürekni Yarek ezdi yürekni Uygun ey yarim Rakipler yaman ey Ger uygansan Yığlatır zaman Yığlatır zaman Minin çirayim Sargaydı saman Emdi men kettim yarey Sen kaldın aman Kadirlik yarim Söygen amrıdin Emdi men kettim yarey Sen kaldın aman Yarey sen kaldın aman
Ayda bir yulduz basquchidagi 3 mayirimiz o'zininki naqshini aytib o'tdi. Unda bo'lsa, baliq ustozlarning bahosini olib o'tgan bo'lsak. 2 nomerlik mayir gap qilib kelyapti endi. Yaxshi aytding mana naqshni. Duttavda o'zing. Chepcho, bu avjisimi xeyli yigizga buni. Ching tanishib oldingmi men duttavda? Voy, mush chataqlab gitsam, shu taqat atoniga asal g'ashqa chiqqan bilan yo'qursiga uni yo'p yorishib ketdi. Yaxshi kelibsiz, yaxshi o'rilding. Men 1-nomerlik mayır. To'g'riliq to'xtalay. Baxtiyar to'xti. Bu basqishda eli naqshisi nomliq naqshini aytibsiz. Naqshni asosan mukammal o'rinladingiz. Lekin yana o'zimning his qilishimcha bu naqshni yana texmo hozirqidan texmo mardonroq, texmo badi ko'tirib aytqili bo'ladi. Sizda bu sharoit bor, shunga endi mush naqshni aytibsiz, mukammal aytdingiz. Bundan keyin yana mush naqshni aytish fursat kelib qolsa, sizga taklifim texmo mardonroq, jonliroq. Masalan, har bir misraning oxirlashtirish so'zinchi bundaq sal yipq elib oldingiz. İçin og'izni. Sal mardona chiqadi. Odatda qizlar bilan o'g'illarning ovoz chiqarish, naqsh etish uslubimiz o'xshamaydi emasmi? Shunga sal endi mardona olsa texmi yaxshi bo'larmiki degan umiddaman. Sizga bu taklifim. 5-nomerlik mayır Tellerim Yaprak namlıq tarihi naqshini yaxshi ijro qildingiz. Bu aynı zamanda bir dramaning naqshisi bu. Lutfullah Mutallibla aytgan. Uningdan keyin bizning zamonimizdami Abdurmahmedi qatorliq nurg'un naqshchilar ijro qilgan. Naqshini yaxshi ijro qildingiz. So'zlarni to'liq ifoda qilib berdingiz. Yaxshi. Rahmat ma'lum. Bo'ldi, rahmat. Programımızın baş qismida 1-chi, 2-chi, 5-chi nomerlik mayirlarimizni bugungi oylik yulduz bo'ldi deb faraz qilgan tomoshabinlar. Nada o'tadinglar kim bir o'rninglardan turib olgan bo'lsanglar. To'g'ri faraz qilgan tomoshabinimizni Xinjiang yo'lliq xalqaro savdo shirkati ta'minlagan yo'lliq markasidagi yarishimli kostyum bilan mukofotlaymiz. Bugungi oylik chempionimizni Go'har Diyar savdo shirkati ta'minlagan Oltin Diyar markali toksiklik bilan mukofotlaymiz. Yıllık çempiyonumuz diyarımız hanım kızlarının güzelliği üçün üzlüksüz izlenip kelayotgan Şinjan Ösnügül soru şirketi bir maşini bilen mukofotlaydi. Muшу munosabatdan bizni uzundan buyon qo'llab kelayotgan shundaqla mening kimim ta'minlab kelayotgan Şinjan yo'lliq xalqaro so'ri shirkatiga alohida rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Shundaqla Şinjan Ösnügül so'ri shirkati, Xushalliq so'ri shirkati, Şinjan yo'lliq xalqaro so'ri shirkati, Divan oyoq shaharchisi 4-qavatga joylashgan Muxlisa Gulchilikka qatorliq o'rinlarga alohida rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Eng oxirgi bosqichimizdagi 3 mayirimizni o'ziniki naqsini aytib o'tdi. Unda bo'lsa, biz taratqular vakillarini bu mayirlarga nomer berishni taklif qilamiz. Oldi bilan bizning 1-nomerlik mayirimiz Baxtiyarga qo'lidagi 10 nomerni berishni xohlaydigan taratqular vakillari taxtalarni ko'targan bo'lsanglar. 1, 2, 20 nomer muborak bo'lsin. 2-nomerlik mayirimizga qo'lidagi 10 nomerni berishni xohlaydigan taratqular vakillari taxtalarni ko'targan bo'lsanglar. 1, 2, 3, 30 nomer muborak bo'lsin. Unda bo'lsa 5-nomerlik mayirimiz Asqarga qo'lidagi 10 nomerni berishni xohlaydigan taratqular vakillari taxtalarni ko'targan bo'lsanglar. 1, 2, 20 nomer muborak bo'lsin. Taratqular vakillarimiz o'ziniki nomerlarini berib o'tdi hamda hal qilg'uch bosqich qadam qo'ydik. 3 mayirimizning hozirgi taqdiri sizlarning qo'linglarda. Unda bo'lsa, qo'linglarga bilet tashlashni elib, o'zinglar eng yaxshi ko'rgan mahirning rad nomerini yuqori ovoz to'lab, o'zinglar yaxshi ko'rgan mahirlarga bilet tashlashinglar bo'ladi. Unda bo'lsa bilet tashlash başlandı. 5, 4, 3, 2, 1. Mübarek olsun. Bizden bugünkü aylık yıldızımız Asqarjon. Onda olsa bizden 5-ci nomerlik mayirimiz Asqarjon'da bugünkü aylık yıldız oldu da preskan tomoshabinimiz. To'g'ri faraz qilgan tomoshabinning yo'lliq xalqaro savdo shirkati ta'minlagan yo'lliq markasidagi yarishimli kostyum bilan mukofotlaymiz. Muborak bo'lsin. Aylik yulduz sonimiz qatnashib, yaxshi nomerlarni o'rlab bergan avlodga shundaqla Baxtiyarga ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Undaq bo'lsa, baliq ustozlarni bugungi aylik yulduz shundaqla qolgan mahirlarga lo'nqini shundaqla gul dastalarni yetkazib berishni qilamiz. Qani, marhamat.